Ko'rib turgan balonlaringizni barchasini aksiyaga tushirdik. Girgitton, siz balon olaman deb yuruvdingiz. Shoshilib qoling. Aksiya muddati bir hafta. Sizga kerak bo'ladigan razmerdagi balonni aytsangiz, biz sizga aksiyadagi narxini yozib yuboramiz albatta. Bu videoni balon olaman degan tanishingizga ham jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Akalar, 700 mingdan sotilgan balonlarimiz narxi 550 mingdan. 2 million 400 sotilgan balonlarimiz narxi 1 million 700 ming so'm. 2 million 200 sotilgan balonlarimiz endilikda 1 million 900 ming so'm. Barchasini скидка ga tushirdik, akalar. Buni скидка narxda xarid qilishni bir nechta shartlari bor. Shu videoga like bosamiz, kommentariya qoldiramiz, repost qoldiramiz va kanalga obuna bo'lamiz. Profilga o'tsangiz, profilda YouTube kanalimiz bor. Unga ham подписаться bo'lishni unutmang. Osongina shartlari va siz yangi balonlik bo'lasiz. Yana arzon narxda. Go, akalar, bosamiz, hammaga jo'natib tashlaymiz.